Bu videoda Interactive Brokers brokerli firmasidan onlayn ro'yxatdan o'tishni bosqichma-bosqich ko'rib chiqamiz. Buning uchun dastlab interactivebrokers.com saytiga tashrif buyurasiz va tepada Open Account degan tugma bor. Shuni bosamiz. U yerda Start Application'ni bossak, onlayn ro'yxatdan o'tishni boshlaymiz. Shu o'rinda aytib ketmoqchiman, biz onlayn ro'yxatdan o'tadiganimizda kerak bo'ladigan bir ikkita ma'lumotlar bor. Bulardan birincisi, agar siz biror joyda ishlaydigan bo'lsangiz, o'sha ish joyingizni, manzili, telefon raqami kerak bo'ladi. Shu bilan birga pasport ma'lumotlaringiz kerak bo'ladi va ro'yxatdan o'tishni yakunlash uchun pasport nusxasi, yashash joyi to'g'risidagi ma'lumotnoma yoki bankdan olingan ma'lumotnoma kerak bo'ladi. Demak, hozir boshlaymiz. Start application tugmasini bosamiz va bu yerda yangi sahifa ochiladi. Bu sahifada so'raladigan ma'lumotlar birinchi email adresimiz, o'zingiz ishlatadigan shaxsiy email adresini bu yerga kiritasiz va username sizga mana shu broker accountingizga doimiy kirishda kerak bo'ladigan o'sha foydalanuvchi ismi. Uplift Invest deb qo'ydim. Endi passwordda parol. Mana hozir Uplift Invest username mavjud emas ekan. Shuning uchun boshqa nomni qo'ying deb chiqdi. Bu yerga 2022 ni qo'shib qo'ydim. Endi bu mavjud. Keyingisiga o'tamiz. Parol qo'yishda. Parol qo'yishda bu username bilan bir xil bo'lmasligi kerak. Kamida 8 ta harf bo'lishi kerak va bittasi harf bittasi raqam bo'lishi kerak kamida. Parolni kiritdik. Parolni qaytadan kiritamiz. Va 2 marta bir xil parol kiritganimizdan keyin endi bu yerda yashash manzilini tanlaymiz. Mana bu yerda menda hozir avtomatik Koreya chiqib turibdi. Chunki hozir Koreyadan turib ro'yxatdan o'tyapman. Agar siz O'zbekistondan ro'yxatdan o'tadigan bo'lsangiz, bu yerda O'zbekistonni tanlaysiz. Agar boshqa mamlakatdan ro'yxatdan o'tsangiz, o'sha mamlakatni tanlaysiz. Bitta muhim ma'lumot, hozir Interactive Brokers Rossiya rezidentlari uchun xizmatlarini to'xtatgan. O'shaning uchun agar siz Rossiyada yashasangiz, lekin fuqaroligingiz O'zbekiston bo'lsa, bu yerda O'zbekistonni tanlang va O'zbekistondagi o'sha yashash manzilingiz bo'yicha keyin ro'yxatdan o'tishni yakunlashingiz mumkin bo'ladi. Hozir so'ralgan ma'lumotlarni kiritdik. Mana bu yerda parolingiz esdan chiqmasligi uchun yozib qo'ysangiz ham bo'ladi, username va parolni. Xo'p, keyingi bosqichni bosish uchun create account tugmasini bosamiz. Va hozir mana email jo'natildi. Email adresimizga o'tib, tasdiqni bosamiz. Hozir mana email adresini ochib turibman. Bu yerda mana Interactive Brokersdan sizni hisob raqamingizni tasdiqlash uchun mana shunday xabar keladi va bu yerda qizil tugmani verify accountni bosamiz. Bosganimizdan keyin Interactive Brokersni sahifasi ochiladi. Endi mana bu yerda complete a started application turibdi, ya'ni o'sha boshlangan ro'yxatdan o'tishni tugallash uchun. Bu yerda biz o'zimizga tanlagan username va passwordni kiritamiz. Loginni bosamiz. Email adresimizni tasdiqlaganimizdan keyin mana shu ro'yxatdan o'tishni davom ettirishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda account type degani hisob raqamining turlari. Biz individualni tanlaymiz, ya'ni bu bir kishi foydalanadigan account. Selectni bosamiz va bu yerda mana start application tugmasi turibdi pastda. Boshlaymiz. Ro'yxatdan o'tishni, ma'lumotlarimizni kiritishni mana shu yerda boshlaymiz. Birinchi kontakt ma'lumotlari, ya'ni ism, familiya, manzil, email adres va shaxsiy ma'lumotlar, qachon tug'ilganlik, qayerda yashash va mana shu kabi ma'lumotlarni birinchi kiritamiz. Agar erkak kishi bo'lsangiz mister, ayol kishi bo'lsangiz missisni tanlaysiz. Mister Javlon, middle name bu bizda otasini ismi deb yuritiladi. Bu majburiy emas. Agar pasportda bo'lsa yozing, chunki siz kiritadigan ma'lumotlar pasport bilan bir xil bo'lishi kerak. Requiredga familiyani yozasiz. Javlon Otaqulov, agar otasining ismi pasportda yozilgan bo'lsa, bu yerga kiritasiz. Yana bir narsa,
pasportda o'sha lotin tomonida yozilgani bilan kiritasiz. O'sha rasm tomonida berilgan ma'lumotlarni kirilcha kiritib qo'ymang va bizda g yoki o harflarida ingliz tilida yozilgan tomoni bilan o'sha kiril o'zbek tilida yozilgan tomonida farq qilish mumkin. O'shaning uchun siz ingliz tilida qanday yozilgan bo'lsa, xuddi o'shanday kiriting. Adresni kiritamiz. Mana shaharni so'rayapti. Seulni yozaman. Agar O'zbekistonda qaysi shahar bo'lsa, Toshkentmi, Andijonmi, Samarqandmi, o'shani kiritasiz. Va shaharni tanlaganimdan keyin bu Seul shahri umuman Koreyadagi provinsiyalar chiqdi. Seul tikpyolshi bu o'sha provinsiya nomi. Va mana bu yerga zip kod, ya'ni pochta indeksi. Bu siz yashaydigan manzilda, har bir manzilda pochta indeksi bo'ladi. Agar buni bilmasangiz, onlayn qidirsangiz bo'ladi yoki O'zbekiston pochtasiga kirib, o'zingiz adresingiz yozadigan bo'lsangiz, pochta indeksi necha raqamligini ko'rsatib beradi. Birinchi adres line 1 deb yozilgan joyiga, bu yerga ko'cha nomi, tumanni yozishingiz mumkin. Ya'ni mana shu yerga adresingiz to'liq chiqadigan bo'lsa, keling buni O'zbekiston misolida yozaman. Mana Toshkent dedik va bu yerga Yunusobod 13 Timur Street 15 misol uchun. Misol uchun bu sizni o'zingizning manzilingiz qanaqa bo'lsa, xuddi o'shanday yozasiz, faqat inglizcha yozing. Ingliz tiliga o'girib olib, mana shunday tartibda yozsangiz bo'ladi. Hozir men buni Seulga o'zgartirib qo'yaman. Seul, Gangnam, Gu, Busanbeo, 60. Yani bu manzil agar mavjud bo'lsa, avtomatik chiqarib beryapti. Ko'rganingizdek, O'zbekistonda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Manzilingizni kiritadigan bo'lsangiz, agar chiqmaydigan bo'lsa, o'sha ingliz tilida mana shunday tartibda yozib qo'ysangiz bo'ladi. Xo'p, bu yerga pochta indeks kiritildi va undan keyingisi mana bu yerda men hozir manzilimni Koreya bo'yicha kirityapman. Agar meni fuqaroligim boshqa bo'lsa, buni belgilab qo'yishim kerak va citizenship bu fuqarolik degani. Fuqarolikka men O'zbekistonni tanlayman. Agar siz O'zbekistonni manzili bilan buni kiritadigan bo'lsangiz, buni bosishingiz shart emas. Tepadagi adresni o'zi o'sha yetadi. Bu bunday kiritish agar chet elda yashasangiz, mana shunday qilasiz. Agar chet elda yashamaydigan bo'lsangiz, bu tugmalarni bosish shart emas. O'zbekiston adresi bilan ro'yxatdan o'tayotgan bo'lsangiz, bu ikkita tugma shart emas. Buni kiritdik va endi mana bu yerda telefon raqamini kiritishimiz kerak. Telefon raqamini mobile tanlab turib, lokatsiya Koreya bo'yicha va bu yerga telefon raqamimizni kiritamiz. Telefon raqamimiz orqali avtentifikatsiyadan o'tamiz. Shuning uchun o'zingiz ishlatadigan o'zingizning shaxsiy telefon raqamingizni kiriting. Va bu yerda endi tug'ilgan yil formatini ko'ring. Birinchi yil, keyin oy, keyin kun yozilyapti. Xuddi mana shunday formatda kiritishingiz kerak bo'ladi. Masalan, 1990 yil 1 bu yanvar bo'ldi. Masalan, 23 yanvar. 23 yanvar 90 yil degani. Marital statusda bu yerda siz oila qurgan bo'lsangiz, marriedni tanlaysiz. Agar bo'ydoq bo'lsangiz, singleni tanlaysiz. Ajrashgan bo'lsangiz, divorced. Endi beva bo'lsa, widowedni tanlanadi. Hozir men marriedni tanlayman va number of dependentsga sizni o'sha qaramog'ingizda necha kishi bo'lsa, shuni tanlaysiz, masalan, 2 kishi. Endi bu yerda tax residency bu soliq. Siz qayerga soliq to'laydigan bo'lsangiz, o'sha mamlakatni tanlaysiz. Hozir men Koreyada o'sha doimiy yashash nimasiga egaman va shuning uchun hamma soliqlarim Koreyada to'lanadi va Koreyadagi ID nomer yoziladi bu yerga. Endi bu O'zbekiston bo'lsa, O'zbekistonni o'sha pasport raqamida 13 talik raqam bor. Ana shu raqam kiritasiz yoki o'sha ID nomeringizni kiritasiz. Misol sifatida kiritaman. Ya'ni Koreyada ID nomer odatda tug'ilgan yil bilan bo'ladi. Mana shunday ko'rinishda bo'ladi va keyingi bosqichga o'tamiz. Undan keyin mana identifikatsiya uchun
identifikatsiya uchun bu yerga hujjatni so'rayapti. Biz O'zbekistonni taniymiz, O'zbekistonni va hujjat turini pasport taniymiz. Pasport. Va mana bu yerda pasport nomerini kiritamiz. Masalan, AA pasport nomer va expiration bu pasportni yaroqlilik muddati, ya'ni qachongacha ishlatishimiz mumkin. Misol sifatida kiritdim. Yil, oy, kun. Identifikatsiyani mana shu yerda qaysi hujjatni tanlaydigan bo'lsangiz, oxirida ana shu hujjatni nusxasini so'raydi, ya'ni saytga yuklashingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun O'zbekiston pasportni tanlab, pasport danlarini kiritamiz. Undan keyingisi ish joyi to'g'risida. Agar siz biror joyda ishlaydigan bo'lsangiz, employedni tanlaysizda, mana shu yerda qaysi kompaniya, qaysi mamlakatda joylashgan, qanaqa biznes turi, masalan, injineringmi yoki ta'limmi, moliyami va hokazo va bu yerga o'sha lavozimingizni yozasiz. Agarda siz bu yerda employedni tanlasangiz. Agar self-employed bo'lsa yoki student bo'lsa, bu kabi ish joyi ma'lumotlari so'ranmaydi. Masalan, studentni tanlaydigan bo'lsak, bo'ldi, studentni o'zida qoldi. Hozir bu ma'lumotlarni kiritmaslik uchun biz studentni tanlab, keyingi bosqichga o'tamiz. Endi mana bu bosqichda source of wealth degani daromad manbalari. Daromad manbalarida qaysi o'sha manbalardan daromad ko'rasiz? Income from employment bu agar ishli bo'lsangiz shuni tanlaysiz. Agar masalan student bo'lsangiz, sizda dividend daromadi yoki o'sha savdo daromadi yoki boshqani tanlashingiz mumkin. Boshqa deganda studentlar masalan freelancingda daromad ko'rishi mumkin yoki tutor deb yozib qo'ysangiz bo'ladi, ya'ni repetitor. Umuman student bo'lib, agar birorta qo'shimcha faoliyat bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, azrni belgilab, mana shuni yozib qo'ysangiz bo'ladi. Keyingi ma'lumotimiz bu account information. Bu yerda asosiy valyutani so'rayapti. Biz o'zgartirmaymiz, AQSh dollarida qoladi. Undan keyingi security questions da bu xavfsizlik uchun yoki parolingizni esdan chiqarib qo'yganingizda so'raladigan savollar. Bunga istalgan birorta savolni tanlaysizda, masalan, qaysi shaharda turmush qurgansiz? Aytaylik, Samarqand. Va mana shu sizdan bu savol so'ralganda, keyinchalik akkauntingizni ochib olganingizdan keyin javobini faqat o'zingiz bilasiz va ana shu javobni kiritib, akkauntingizga kirishingiz mumkin yoki tiklab olishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun bu savollarni faqat o'zingiz biladigan savol va javobni tanlang, o'ziga xos bo'lsin. Bu etapdagi hamma savollarga javob berib chiqdik. Ya'ni o'zimiz haqimizdagi savollarni hammasiga kiritdik. Yana bir bor ko'rib qo'yasiz noto'g'ri ma'lumot kiritilmaganini va keyingi bosqichga o'tamiz. Continue ni bosamiz. Mana shu yerda bizni telefon raqamimiz mana rostdan o'zimizga ekanligi, to'g'riligi tasdiqlandi va endi keyingi ma'lumotlarni kiritamiz. Bu yerda account turini so'rayapti. Mana margin chiqdi. Biz marginni tanlamaymiz. Oldingi videoda aytib o'tdim. Plecho, ya'ni margin trading bu taxlangan faoliyat. Bu bilan shug'ullanmaslik kerak. O'zimizni bor naqd pul bilan biz aksiyalarni sotib olamiz. O'shaning uchun bu yerda cashni tanlaymiz. Cashni tanladik. Endi keyingi so'ralayotgan savollar bu yillik daromadingiz, umumiy boyligingiz. Mana shu umumiy boylik ichidagi naqd boylik. Buni har bir kishi o'zidan kelib chiqib to'ldiradi, lekin juda ham katta miqdorni qo'yib yubormang. Agar broker shubhalanadigan bo'lsa, qo'shimcha ma'lumotlarni, qo'shimcha hujjatlarni talab qiladi va agar siz qo'shimcha hujjatlarni bera olmasangiz, akkauntingiz tasdiqlanmaydi. Shuning uchun bu yerda haqiqatga yaqin, ayniqsa masalan studentni tanlaydigan bo'lsangiz, juda katta miqdorni tanlab olmang bu yerga. Endi keyingi so'ralayotgan savollar bu investitsiya qilishdan maqsadingiz. Demak, birinchisi
kapitalni saqlab turish va daromadni ko'paytirish, gross bu o'sish, hedging himoya qilish va to'rtinchisi faol savdo qilishdan va spekulyatsiyadan foyda ko'rish. Bu yerga biz birinchisini va ikkinchisini tanlaymiz. Endi keyingi so'ralayotgan bu mana shu savdo qilishda tajribangiz qanchaligi va qo'shimcha mahsulotlarni foydalanmoqchi bo'lsangiz, mana shu yerda qo'shsangiz bo'ladi. Interactive Brokers bu nafaqat AQShdagi aksiyalar, balki boshqa mamlakat birjalaridagi savdo qilinadigan aksiyalarni ham taklif qiladi. Ya'ni AQShdan tashqari boshqa ko'plab mamlakatlar aksiyalarini ham sotib olishingiz mumkin bo'ladi. O'shani mana shu yerda qo'shsak bo'ladi. Hozir qarang, bu yerda additional products da bond, bu obligatsiya, bu varant, futures, boshqa-boshqa nimalar chiqyapti. Bizga boshqalari kerak emas. Bizga faqat stok kerak. Faqat stok bilan ishlaymiz. Shuning uchun buni tanlamaymiz. Va mana bu yerda select experience, bu tajribangizni tanlang. Ya'ni qancha yillik tajribaga egasiz. Bu yerda hozir mana o'rganishni boshladingiz va kurs davomida bilim olib, tajriba orttirib, shularni hisoblaganda kamida 1 yilni tanlasangiz bo'ladi. Hozir misol sifatida mana 5 ni tanlayman. Va bu 1 yilda necha marta savdo qilasiz? 1 yilda o'rtacha 26-50 ta savdoni tanladi. Va mana bu yerda ham no knowledge ni tanlamang. Ya'ni umuman bilimim yo'q degani. Bu yerda limited yoki good knowledge ni tanlasangiz bo'ladi. Extensive degani bu ya'ni mukammal, ya'ni yuqori darajada. Xo'p, good yoki buni tanlaymiz. Extensive ni tanladim. Va mana bu yerda hozir global turibdi, trade in fractions turibdi. O'sha fractions bu siz bilan oldingi videoda gaplashganimiz, ya'ni aksiyani qism bilan sotib olinishi va mana bu yerda United States AQSh birjasida ro'yxatdan o'tgan aksiyalar turibdi. Mana shu yerda siz istalgan boshqa mamlakatni qo'shishingiz mumkin va mana shu mamlakat birjalarida, masalan, Germaniyani yoki Yaponiyani qo'shadigan bo'lsak, shu aksiyalarga savdo qilishni imkoniyatini interaktiv ochib beradi. Mana hozir Yaponiya bilan Germaniyani qo'shdik. Keyingisi bizga opsion kerak emas, kripto kerak emas. Mana bu currency forexda bizda faqat hozir konversiya turibdi. Bu degani, agar siz funtda tashlaydigan bo'lsangiz, depozit. Mana shu Interactive Brokersni o'zidagi funksiyadan konvertatsiya qilib, dollarga o'zgartirib olishingiz mumkin degani. Shuning uchun bu narsa yoniq turibdi. Lekin bu biz forexda ishlaymiz degani emas. Faqat o'sha tashlagan, depozit qilgan miqdorni, valyutani AQSh dollariga o'girib olish uchun. Endi keyingi so'ralayotgan savol, bu yerda aksiyalari savdo qilinadigan birorta kompaniyani egasimisiz degan savol. Yo'q javobni tanlab o'tamiz. Undan keyingisi ham yo'q, no bo'ladi. Undan keyingisi ham no. Buni mazmuni sizni, siz yoki sizni oilangizdagi kimdir o'sha registratsiyadan o'tgan brokermi yoki investitsion maslahatchimi degan savol va bizni qayerdan eshitdingiz degan savol. Bu yerda qayerdan eshitgan bo'lsangiz, shulardan bittasini taniysiz. Masalan, search va keyingi bosqichga o'tamiz. Continue ni bosamiz. Bu yerda tax residence, ya'ni o'sha soliq to'lash bo'yicha siz qaysi mamlakatda soliq to'lovchi hisoblansangiz, o'sha ma'lumotlarni yana bir bor ko'rib tasdiqlang degan sahifa chiqdi. Biz bu ma'lumotlarni oldin kiritdik. Mana soliq to'lovchini identifikatsiya raqami turibdi. Bu yerda I do not qualify ni tanlaymiz. Xo'p, keyingisi bu hozir mana shu soliq bo'yicha mana bu W8BEN degan formasi bor o'zi IRSda. AQShda o'sha soliq tashkilotining formasi, chet el fuqarolari uchun to'ldiriladigan forma, mana shu forma hozir bizda onlayn to'ldirildi ma'lumotlar.
Ve şu boyunca hazır şu to'ldirilgan ma'lumotlar to'g'ri ekanligi va bu yerda mana bu ko'rsatilgan ma'lumotlarga qo'shilishimizni ifodalaydi va pastida bizni ism familiyamiz qanday yozilgan bo'lsa, ana shuni yozish orqali biz elektron imzo qo'yamiz. Hozir mana bir xil qilib yozdim. Va continue'ni bosamiz. Endigi sahifada ana shu kiritgan ma'lumotlarimiz to'g'ri ekanligini yana bir bor tekshirib, agar biror joyda xatolik, imlo xatomi yoki ma'lumotlar boshqacha kiritib qo'ygan bo'lsak, o'shalarni bu sahifada, bu bosqichda o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Mana bu qalamchani bossangiz, edit chiqadi, ya'ni o'zgartirish. Mana shu yerda to'g'rilab o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi. Agar hammasi to'g'ri bo'lsa, bu broker bilan tuziladigan türlü shartnomalar, xavfsizlik bo'yicha, shaxsiy ma'lumotlarni saqlash bo'yicha va ana shu investitsiyada risk mavjudligi bo'yicha, turli instrumentlarda turli risklar mavjudligi bo'yicha va hokazo ana shu mijoz bilan shartnoma, mana shu larga biz hozir qo'shilishni bildirib turib, hozir brokerdan akkaunt ochamiz. Endi agar xohlasangiz, bularni har birini ustiga bosib, o'qib, tanishib chiqishingiz mumkin. Bu yerda ham mana shu ism familiyamizni kiritib, imzo qo'yamiz. Va mana shu ma'lumotlarni hammasini kiritib bo'lganimizdan keyin application status chiqadi. Va keyingi safar siz login parol qilib kirganingizda akkauntingiz tasdiqlangunicha mana shu sahifa paydo bo'ladi. Bu sahifada endi mana biz telefon nomerimizni tasdiqladik, kod keldi, kiritdik, bu completed bo'lib yashil turibdi va bu yerda yana bitta yuborishimiz kerak bo'lgan ma'lumot bu yashash manzilimizni tasdiqlash haqidagi ma'lumot. Bir narsani eslatib o'tmoqchiman, mana bu yerda found your account turibdi, ya'ni accountingizga deposit qiling degan narsa bu. Accountingiz to'liq tasdiqlanmaguncha hamma hujjatlarni yuborib, bo'ldi, sizning accountingiz tasdiqlandi, tabriklaymiz degan xabar kelmaguncha akkauntingizga depozit qilmang. Chunki bu hujjatlarni tasdiqlashda masalan qanaqadir kamchilik, muammo bo'ladigan bo'lsa va siz depozit qo'ygan bo'lsangiz, bu ortiqcha ish bo'ladi keyin. O'shaning uchun mana bu pastda hammasi yashil bo'lsa, nomer bilan birga mana bu oxiridagi turgan, ana undan keyin keyinchalik bemalol shoshmasdan depozit qilsangiz bo'ladi. Mana bu verify identity degan tugmani bosamiz. Buni bossak, mana boshida yodingizda bo'lsa pasport ma'lumotlarini kiritdik. Mana shu pasport bo'yicha endi bizda mana shu hujjatimiz so'raladi bu yerda. Mana pasport O'zbekistonda berilgan, pasport raqami va amal qilish muddati mana shu yerda biz yuboradigan pasport shu bilan bir xil bo'lishi kerak. Bir narsa, agar siz qizil pasport bilan ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, bu yerda qizilni yuborishingiz kerak. Agar yashil bilan ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, yashilni yuborishingiz kerak. Chalkashtirib, boshqani yubormang. Qaysi pasportni tanlab ro'yxatdan o'tishingizni farqi yo'q. Faqat bir xil bo'lsa bo'ldi. Pasportingiz bir xil bo'lsa, pasportda ism familiyangiz qanday yozilgan bo'lsa, onlayn registratsiyada ham o'shalar bir xil bo'lsa bo'ldi. Continue'ni bosamiz. Mana pasportni bu yerga yuklashingiz mumkin. Ha, bu yerga ozgina o'zgartirish kiritilibdi. Oldin mana shu yerda pasportni faqat saytga yuklanar edi. Hozir bo'lsa mana bu onlayn streamlined registratsiya ham kiritilibdi QR kod bilan. Biz manualni tanlaymiz, ya'ni mana shu yerda biz hozir pasportimizning nusxasini saytga yuklashimiz mumkin bo'ladi. Mana chap tomonda pasportni tanlaymiz. Chap tomonda pasportni tanlab, mana shu sahifaga hozir buni bossak, kompyuterdagi o'sha pasport nusxamizni mana shu yerga yuklashimiz mumkin bo'ladi. Va buni yuklab turib bosamiz. Va mana shu pasport ma'lumotimizni yuklagandan keyin ular ko'rib chiqadi. Mana shunga 2-3 kun vaqt ketadi. Pasport ma'lumotidan tashqari pasport ma'lumoti mana bu yerga yuklanadi. Va mana bu yerda hozir mana manzilingizni tasdiqlang degan ikkinchi dokument chiqdi. Demak, biz mana shu oxirgi bosqichida Interactive Brokers'da ikkita mana shu qo'shimcha hujjatni saytga yuklashimiz kerak bo'ladi. Pasportni yuklashni hozir ko'rdik. Buni qiyin joyi yo'q. Pasport nusxangizni o'sha
yaxshi ko'rinadigan qilib bitta skaner qilasizda, o'shani bu yerga yuklaysiz. İkincisi bo'lsa, bu yashash joyini tasdiqlash to'g'risida ma'lumotnoma yuklanadi. Bu ma'lumotnoma birinchisi bank statement bo'lishi mumkin, bu bank shot deyiladi. Ya'ni bankda sizning hisob raqamingiz borligi haqida bankni o'sha xati, rasmiy xati. U rasmiy xatda sizni ism familiyangiz, yashash manziliz ko'rsatilgan bo'lishi kerak va ingliz tilida bo'lishi kerak. Odatda banklarda o'zlarining formasi bor. Borib bank shot yoki bank xatingizni yozib bering. Sizlarda shotim borligi to'g'risida desangiz, kerak bo'lsa o'sha namunani ko'rsatsangiz, ular moslab yozib beradi sizga. Faqat bitta narsaga jiddiy e'tibor berishingiz kerak. Mana kiritilgan ism familiyangiz va mana onlayn registratsiya qilishda kiritayotgan manzilingiz bir xil bo'lishi kerak. Xatda ham xuddi o'shanday yozish kerak. Ism familiyangiz ham va sizning manzilingiz ham. Bu demak, mana shu manzilni tasdiqlash uchun birinchi turdagi ma'lumot bu bank ma'lumotnomasi, bankdan olsangiz bo'ladi, inglizcha yozib beradi. Agar uni ola olmasangiz, ikkinchi yo'li bor. Ikkinchi yo'lida mana bu government issue dokumentni tanlaysiz. Bunda bizda davlat xizmatlari yagona o'sha portalidan yashash joyi to'g'risidagi ma'lumotnoma bor. Uni onlayn olsangiz yoki o'zingiz yashaydigan rayon markaziga borsangiz, ular chiqarib beradi. Ana shu hujjatni ingliz tiliga o'girib, mana shu yerga yuklasangiz bo'ladi. Demak, yashash joyi to'g'risidagi ma'lumotnoma uchun yoki bankdan olsak bo'ladi, yoki mana shu yagona xizmatlar portalidan yashash joyi to'g'risidagi ma'lumotnomani olsak bo'ladi. O'shani olib turib, bu yerga hujjatni yuklaysizda, bosasiz, bo'ldi, yuklanadi va mana bu yerda ko'rib chiqilyapti degan yozuv paydo bo'ladi. Mana bu yerda rangi sariq rangga o'zgaradi. Hujjatlaringiz hozir ko'rib chiqilyapti deganiga o'zgaradi va ko'rib chiqib tasdiqlangandan keyin xuddi mana bu telefon raqam tasdiqlangani kabi yashil rangga o'tadi. Va mana shu pastdagi ikkita ham tasdiqlanadigan bo'lsa, bo'ldi, sizni hisob bank brokerlik hisob raqamingiz tasdiqlandi va keyingi safar siz ID parol bilan, login parol bilan o'zingizni nimangizga kiradigan bo'lsangiz, bu sahifa emas, endi Interactive Brokers'ni mijozlari uchun o'sha portali ochiladi. Ya'ni u yerda depozit qilib, aksiyalarni kuzatib, sotib olish mumkin bo'ladi. Mana shu, demak, bu onlayn ro'yxatdan o'tishdi. Agar qaysidir bosqichi yodingizdan ko'tarilgan bo'lsa, videoni ortga qaytarib, o'sha videoda ko'rsatilgani kabi o'zingiz birgalikda qilib borsangiz, bunga ko'p vaqt ketmaydi. O'sha kerakli ma'lumotlarni, pasport, yashash joyi, manzili va ish joyi manzili kabi ma'lumotlarni o'zingizda bo'lsa, onlayn buni yarim soatda registratsiya qilishingiz mumkin va o'sha qo'shimcha hujjatlarni yuboradigan bo'lsangiz, 2-3 ish kunida broker sizning akkauntingizni tasdiqlab beradi.